Assalomu alaykum. Meni Telegramda sog'liq uchun ajratilgan 1 soat Telegram kanalimizda, psixoterapevt, igloterapevt Xurshid Qalandarov Facebook, Instagramda, yana Doktor Xurshid Qalandarov YouTube kanalida kuzatuvchilarim, meni obunachilarim, sizlarga qisqacha bir yozadigan narsamni ertalab yozmoqchi bo'ldim. Sal uyda o'tirgan paytimda juda nima bo'lmadi. Har safar hamma narsani nima bilan tushuntirish, seryozni bo'lib tushuntirmasdan bir sizlar bilan kulishib, sizlar bilan tabiat ko'ynida o'tirib yozishga niyat qildim. Mana bog'da o'tirib shu narsa keldi. Bir narsani qilaylik va haqiqatdan biza o'zimizni organizmimizni sog'lom turmush tarziga o'tkazib yashashimiz uchun Alloh tomonidan yo'riqnoma berilgan. Haqiqatdan bu yo'riqnoma hammamiz eshitganmiz, hammamiz bilamiz. Yashash uchun Alloh tomonidan yo'riqnomamiz bor. Endi buni qisqacha oddiy tushuntirmoqchiman. Yo'riqnomada qanaqa bo'ladi yo'riqnoma? Uyga xolodilnik sotib oladigan bo'lsak, 200, 300, 500 dollarga xolodilnik sotib olsak, unda kafolat yozilgan 10 yil, 15 yil ichida korobkani ochsak yo'riqnoma chiqadi. 20-30 varaqdan iborat yo'riqnoma chiqadi. Yo'riqnomada xolodilnikni ishlatish, 220 volt tokdan tushib ketmay, chiqib ketmay ishlatish, ichidagi muzlarni eritish, shunga o'xshash, ichini tozalab turish, boshqa yo'riqnomalar. Agar shunga rioya qilsak, xolodilnik aytilgan 10 yil, 15 yil, 20 yil bizga buzilmasdan ishlab beradi. Alloh tomonidan berilgan yo'riqnoma bor. Bu sog'lom turmush tarzida yashash, ya'ni mana qanaqa qilib yashashimiz kerak. Men yurib turibman. Nimaga yurib turibman? 27 yildan beri yuryapman deb sizlarga aytib qo'yaman. Birinchi navbatda sog'lom turmush tarziga rioya qilish uchun 3 ta narsaga e'tibor berish kerak. 3 ta narsa bo'yicha yurish kerak. Birinchi bu jismoniy mashq. Jismoniy mashq kuniga 1-2 soatlik jismoniy mashqi har kun qanaqa uxlasak, qanaqa non yesak, qanaqa suv ichsak, shunga qarab turib har kun 1 soat, 2 soat qilishimiz kerak. Bu jismoniy mashqqa kiradi. Bu oddiy yurish bo'lsin, sog'likka qarab, yoshga qarab, kasalliklarga qarab turib qilinadigan ish. Ikkinchisi sog'lom uyqu. 7-8 soat to'yib uxlashimiz kerak. Soat 22-23 dan to ertalab 4-5 gacha uyqu kerak. Обязательно kerak. Bu narsasiz bo'lmaydi. Uchinchisi diyetaga, ya'ni ovqatlanishga rioya qilish. Ovqatlanishga rioya qilish deganda 3 mahal vaqtida ovqatlanish. 3 vaqtdan ertalab nonushtani o'rtacha qilish kerak. Obedda normal ovqatlanish kerak. Soat 6 gacha yeyiladigan narsani yeyish kerakdan kechqurungi yeyiladigan narsalarda bizada dimlangan, dudlangan, qaynatilgan narsalarni yeb, iloji boricha kechki 6 dan keyin och qolinadigan bo'lsa, mevali salatlar, keyin ovushlardan bo'lgan salatlarni yeb qornini to'ydirish kerak. Endi bizani qiladigan xatomiz, O'rta Osiyo xalqlarini qiladigan, ayniqsa o'zbeklarimizni qiladigan xatosi shundaki, biz mana shu ikkitasiga rioya qilmaganimiz, kamroq rioya qilganimizdan tashqari, uchinchisiga juda ham rioya qilmaymiz. Rioya qilmaganda ham umuman qilmaymiz, teskarisini qilamiz. Kechqurun bizani yig'inlarimiz ham, to'ylarimiz ham hammasi kechqurungi payt bo'ladi. Hammangiz bilasizlar, mehmon chaqirsanglar ham soat 8 ga chaqirasizlar. Men yurib kelaman mana. Soat 8 dan keyin 9 dan keyin yursam, hamma choyxonalar, baliqxonasi bormi, shashlikxonasi bormi, hammasi ishlab yotadi. Yeymiz, boramiz, yotamiz. Mana shu narsa bizga eng og'ir, bizani rioya qilmaydigan, yo'riqnomaga rioya qilmaydigan narsamiz. Bundan tashqari endi buni ham qilmadik, uchtasini ham qilmadik. Endi korobkasiga, qutisiga cheksang rak bo'lasan, cheksang o'lasan, ichsang o'lasan, ichsang rak bo'lasan, ichsang oshqozon ichak kasalliklariga uchraysan degan sigaret qutilari yozilgan sigaret chekamiz, spirtli ichimliklarni ichamiz, zarari bor nosini chekamiz, boshqasini qilamiz, hammasini qilamizdan shu narsalarga rioya qilmagan holda yana yo'riqnomani buzamiz. Kasalliklar orttirib chiqaramiz. Endi keyin kelamizdan kasalliklar orttirib chiqargandan keyin 30 yil, 40 yil bunga rioya qilmagan holda kelamizdan 10 kun, 5 kun ichida doktor Qalandarovga, doktor Masharipga, doktor Hajibayevga, doktor Toshmatovga kelamizdan men ham yotaman. Meni endi yotqizib turib ximikatlar qo'yib, medikamentlar qo'yib, yaxshi qilasan, yaxshi qilishga majbursan, 7 yil o'qigansan, harakat qil, meni yaxshi qil. Unaqasi ketmaydi, unaqasi hech kim sizlarni yaxshi qila olmaydi.
Bizani klinikada ham, men hayotimdagi meditsinada ham, hozir men davolayotgan kasallarda ham hammasiga aytadigan gapim. Biz sizlarni klinikamiz bilan bir hafta 10 kunda har qanday kasalliklardan forig' qila olmaymiz. Bir narsani qilamiz. O'stri periodi, o'tkir vaqtini olamiz. Masalan, depressiya bo'lsin, grija bo'lsin, men o'zim kasallikni davolaydigan depressiyada uyquni yaxshilab beramiz. Kayfiyatni salgina yaxshi ahvolga olib kelamiz. Dorilar bilan poddержка qilamizdan sizni sportga, jismoniy mashqqa, keyin qolaversa uyquga, qolaversa dietaga yo'naltirib beramiz. O'sha bilan hayotlaringizning qolgan qismini agar o'tkazadigan bo'lsanglar, xuddi ovqat yeganday, uxlaganday, suv ichganday, tualetga borganday, nima bo'lsa ham aytaman, hojatga chiqqanday harakat qilib o'sha narsani hayotlaringizga kirgizsanglar, bu sizlarning hayot tarzlaringizga aylanadi va 80-90-100 yil kasallanmasdan yashab o'tishlaringizni ta'minlaydigan narsa shu, boshqa narsa yo'q. E'tiborlar uchun katta rahmat. Sizlar bilan doktor psixoterapevt Xurshid Qalandarov bo'ldi. E'tiborlar uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Dushanba kuninglar osuda, barakotli bo'lsin.